sulh AQSh hiylasi bo'lishi mumkinmi? AQSh Yaqin Sharqda qo'shin yig'ib olmoqchimi? Muxlislardan savollar kelyapti. Ya'ni doim AQSh muzokaralarda urgani uchun 2 haftada yig'ib olmoqchimi qurol yarog'ini? Shunday bo'lishi ham mumkinmi deb har doim qaror qabul qilganda alternativlar turadi. Ya'ni AQShning rejalari va AQSh aytayotgan pozitsiyalarini men Hamid akaning bir postlarini o'qib qoldim, juda ham bir ya'ni Trump cho'kmoqchi lekin oyog'ini o'pmoqchi emas deb. Ya'ni darajalari bor-da, ya'ni Eron men g'alaba bilan chiqdim deb haddan oshiq talablarni qo'yib tursa, Amerika ikkinchi variant tanlab olishi mumkin. Ya'ni alternativlar turadi baribir. O'tib ketib qolishi mumkin. Ha, ya'ni bo'ldi, men tiz cho'kdim, lekin oyog'imni o'ptirib olmagin degan narsa bo'lishi mumkin. Yo oyog'imni o'pasan desa, urush qayta tiklanishi mumkin va bu oralig'ida Amerika Qo'shma Shtatlar muzokaralarda kuch to'play olishi mumkin. Ya'ni bu alternativ ham inkor etish kerak emas. Bitta alternativ bilan bormaydi muzokaraga hech kim. Ya'ni Amerikadagi davlat. Qo'shimcha bo'lsa. Yo'q, bunaqa deb, ya'ni agar buni umumiy jarayonda hozir muhokama qildik, Amerika Qo'shma Shtatlari hiyla qilishi uchun o'zida sog'lomlik bo'lishi kerak-da. Amerikaning o'zida sog'lomlik, siyosiy sog'lomlik yo'q hozir. Bunaqa paytda yana bunaqa avantyura qila olmaydi. Shuning uchun hozir bunday deyish. Xo'p, Shevchenkoning NATO haqidagi fikrlarini biz hali eshitmadik, hurmatli kuzatuvchilar. Shuning uchun bu haqda keyin Tramp Moskvaga 9-mayda kelishi mumkinmi debdilar. Endi u Tramp bilib bo'ladimi? G'alaba nishonlashga borib keladi, borib kelsa, borib keladi. Xitoyga borish kerak, lekin baribir zaif pozitsiya bilan boradi ikkalasiga ham bu Eron nimasidan keyin, urushidan keyin. Xo'p, Eron masalasi hal bo'ldi. Endi Falastin masalasida ham katta ijobiy o'zgarishlar kutsa bo'ladimi? Qarang. Tinchlik kengashi pauza bo'lib turuvdi. Endi o'sha ishga tushib ketadi. Qayta tiklanadi, chunki uni tiklamasa bo'lmaydi. Tramp hech bo'lmasa o'sha yerda qaysi loyihasini tugatish ko'rsatib qo'yish kerak. Tramp yadroviy kelishuvga erishmoqchi bo'layotgan bo'lsa, nima uchun avvalgi kelishuvdan chiqqan? Yo, bu xatomi? Tramp hali kelishuvga erishamiz aytgani yo'q. U Tramp talab qo'yyapti yadroviy voz kechgan deb. Bu yerda kelishuv haqida. Undan keyin bu urushdan keyin Eron bu fikrida yana qat'iylashadi. Eron oxir oqibat Isroilni tan olsa, butun muammolar yechilib ketadi. Yo'q, Isroil tan olish masalasi yo'q. Ha, u yerda yo'q. Yo'q, unaqa narsa. Yo'q, Isroil tan oladigan bo'lsa, elektoratni yo'qotadi bular hammasi. Xo'p. AQSh bu sulhni butun dunyoga qanday tanishtiradi? Biz maqsadlarimizga erishdik. Yadroviy dasturdan voz kechdi, Eron mintaqaviy ambitsiyalaridan voz kechdi. Hormuz ochildi. Hop, G'artxo'janing savoli hamma kuzatuvchidan ko'p deyishdi. Yo'q, bu sizlar uchun, hurmatli kuzatuvchilar, sizlar uchun. Hop. AQSh mag'lubiyatini tan oldimi? Yoki tan oladimi? De facto tan oldi, de jure emas. Ha, de jure emas. Xo'p. Endi va nihoyat Yevropa subyektga aylanib Eron bilan to'g'ridan-to'g'ri muloqotga kirishadimi va bu muloqotlarda AQSh bosimiga qarshi turib o'z manfaatlarini himoya qila oladimi? Yevropa endi. AQSh Amerika Qo'shma Shtatlari NATOni va Yevropa davlatlarini obro'sizlantirganligining noto'g'ri ekanligini tushunib yetdi, mana shu katta xulosasi. Ya'ni agar bizni yer bilan teng qilding, oyog'ing bilan ko'rsatding va marhamat, shug'ullan mana Eron bilan, o'rta darajadagi держава bilan degan bir xulosaga olib keldi Amerika Qo'shma Shtatlarini. Faqat qo'shimcha bo'lsa agar shu fikrga. Yevropa ittifoqida o'zida muammolar ko'p. Uni o'zida ham muammolar o'zi. Mustaqil siyosati faqat Eron pozitsiyasi bilan bog'liq emas. Ya'ni o'zining ichida. O'z ichida muammolar ko'p. Hozir Vengriyaning saylovini kutyapti deb ular menimcha. Shuni ham bordi-da Vengriyaga. Butun hamma Yevropa bitta Vengriyadagi saylovni kutayotganga o'xshaydi. Ularning ahvoli yaxshi emas shekilli. Sal. Hop, savol. Eron xavfsizligi uchun Xitoy turib bera oladimi? Endi o'zi bir davlat ikkinchisiga hech qachon turib bermaydi, buni bilishimiz kerak. Keling, shuni biroz savolni o'zgartiramiz. Bundan buyog'iga mana shu Xitoy Eronga jiddiy yordamlar berib, xavfsizligini ta'minlashda hissa qo'sha oladimi? Yo'q, Eron bilan Xitoy o'rtasidagi biror shartnomada, hamkorlikda, bitimni biror bandda bu yo'q, buni tushunib yetishimiz kerak. Eron atrofiga kelib Xitoy harbiy bazasini joylashtirmaydi. Uning tashqi siyosiy konsepsiyalarida ham yo'q. Rahmat. Keyingi savol, ushbu urushda AQSh nima foyda ko'rdi? Ushbu urushda AQSh deylik paranoikni hokimiyatga olib kelmasligi to'g'risida xulosa chiqardi menimcha. Keyingi ishlarga xulosa chiqardi. E'tibor berish kerak haqida.
Xulosalar oldi. Asosiysi og'ir oqibatdan tugamasdan oldin xato qilganligini anglab yetganligi aslida olganda yutuqdi. Hop, Trampning Saudiya shahzodasiga aytgan gap, Saudiya mintaqadagi davlat. Hop, savol bo'lyapti, qiziq savol. Umuman olganda bu ketishda arab davlatlari AQSh bilan munosabatlarini qayta ko'rib chiqadimi? Ham harbiy sohada. Uchun alternativlar bo'lishi kerak. Xo'p, arab mamlakatlari AQShdan voz kechadi. Kim unga namuna bo'la oladi? Masalan, kim unga yetarlicha qurol-yarog' beradi, uni xavfsizlik kafolatlarini bera oladi? Yo'qda hozircha. To'g'ri. Masalan uchun yomon Amerika Qo'shma Shtatlari ta'minlab bera olmadi. Lekin bundan yaxshisi bormi degan savol turadi arab mamlakatlari uchun. Mana shu kunda hozir yo'q. Masalan uchun Rossiyaning o'zi holatida biz ko'rib turibmiz. Xitoyda hali sinovdan o'tmagan hamma paradlarda ko'rsatgan quroli bor. Lekin u sinovdan o'tganmi yo'qmi u masala bor. Keyin Xitoynikini sotib olgandan keyin boshqaruv Xitoyda o'zida qoladi. Ularda prinsip shunaqa. Ya'ni istalgan odamga qurol-yarog' berish mumkin, lekin pult baribir Xitoyda o'zida bo'ladi. Shuning uchun hali bu alternativlar bo'lmaganligi uchun men o'ylaymanki, arablar bir kunning o'zida butunlay xavfsizlik anaqalarini o'zgartirmasa kerak, strategiyalar. Ya'ni alternativ bo'lgan taqdirda ham siyosiy elita o'zining hayoti bilan o'lchaydi-da, buni qachon joriy qilaman, ya'ni umumiy konsept kerak bo'ladi. Shuning uchun bu hozir Amerika Qo'shma Shtatlari shuning uchun ham haqorat qilyapti-da. Eron bilan urushib turgan paytida bemalol haqorat qilishi mumkin, tepishi mumkin bir joyiga, hech qayerga keta olmaydi. Xo'p, demak, Livanga tegishli emasmi endi bu sulh? Yo'q, hozir Livan masalasi ko'tarildi. Chunki Livan masalasi ko'tarildiki, qo'shildiki, Eron tomonidan muzokaralar yana bekor bo'lish arafasiga yo'nalishga ketib qoladi-da. Xo'p, endi savol, Livandan tashqari Isroil bu sulhga rioya qilmasa va yana qayta jonlanib ketsa, AQSh yana urushga qaytishi mumkinmi? Mumkin, ehtimoli bor. Hozir. Lekin vaqt o'tgandan keyin yana AQSh urushga qaytishi mumkinmi? Masalan, bu safar endi bitta narsani anglab olaylik-da, Amerika Qo'shma Shtatlari mintaqani tark etmaydi. Bu bor narsa. Bu ketmaydi u. Faqat bu yerdagi siyosatini o'zgartirishi mumkin.